Jahongir aka, assalomu alaykum. Avvalambor Rayhon konsert dasturida ko'rib turganingizdan bag'oyatda xursandmiz. Ushbu konsert dasturida bevosita ishtirok etayotganligingiz uchun konsert haqida qisqacha ma'lumot berishingizni so'rardik. Konsert endi o'zi umumiy olib qaraganda yaxshi o'tyapti. Men boshidan oxirigacha ko'rdim. Umuman repetitsiya jarayonlarida ham ko'rdim, lekin baribir bu konsert yaxshi yomonligini muxlislar hal qiladi. O'shaning uchun muxlislar bilan kecha ko'rdim. Yaxshi qabul qilishyapti, zo'r. Men o'zi Rayhon har doim bir noodatiy bir qanaqadir yengilliklar yaratishga harakat qiladigan qiz, o'shaning uchun yengilliklar yaxshi, menga yoqdi umumiy konsert. Bu yilgi konsert dasturida Bojalar guruhi va Rayhon ijrosida qanday duet tarona tinglaymiz? Endi Aldama degan qo'shiq yozdik. Bu endi men o'ylaymanki, o'z o'rnini topadi va muxlislarimizga yoqadi. Tushunarli. Shuningdek, sizdan tashqari yana boshqa qaysi ijodkorlarni bugungi konsert dasturida ko'rishimiz mumkin? Endi juda ham ko'p, Ziyoda bilan, Sardor Rahimxon, Halima xonim bilan, Munisa Rizayeva bilan duetlar bor va men ko'rdim, yoqdi, yaxshi. Ana endi ikki og'iz Rayhonga omad tilab, o'zingizni tilib qolaringiz. Men doimo omad tilayman Rayhon G'aniyevaga, bundan ham yana ham yangidan yangi, keyingi yil, undan keyingi yillarda ham yangidan yangi g'oyalarda ijod qilishdan charchamasinlar, sog'lik, omonlik tilayman.